Ағайындар, балық ауға келдик. Hozir tashladik. Bu tomon. Voy voy, бля, dahshat chiqdi. Og'aynilar. Voy, бля, dahshat. Yo'q, onang bo'ldi qara. Lekin Ov borardi, lekin sana keldimi? necha? Jayiga video bo'ldi. Bugun Lekin sana necha? 7-mart. Lekin 7-mart og'aynilar hamma xotin qizlar bayrami bilan barcha ayollarni tabriklaymiz. Bu ham 7-mart haqqoniy ishlanyapti. Bu hech qanaqa bir Бля, unday katta deyman. Ildirib qo'yib yo bir anaqa qilganimiz yo'q. Hozir kelib, hozir mana shu yerdan olyapmiz. Voy, Unda ona. o'ngda. Bu haqiqatdan bir realni chiqdi. Tentakcha ekan. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, manzilni kommentariyaga yozib qoldiramiz akalar. Atrofdan bir ko'rsatib qo'ying, shu yaqin atrofda. Kim biladi mana shu o'zlari tanib oladi haqiqatdan ham, ha. Ovchi aka, mana o'zingiz bir qisqagina bir gapirib beringda, haqqoniy bo'ldimi ovimiz? Bu hech Mana shu yerdan chiqdi-da. Qirib olingani yo'q, ya baliq sotib olganimiz yo'q, tiri baliq. Va ovchi akalar tanimaymiz ham bular. Mana shu akalar tanimaymiz ham. Bemalol mana shu yolg'on gaplarga mana so'zimiz isbotida. Birovlar o'lib qolibdi, chirarmayapti deydi. Ha, bizda anavi deyam. Realni ko'rish kerak. voqea, shu turbani og'zidan oldi og'aynilar. Давай. Hammaga sog'lik salomatlik.